Biz karantinga 33 kishi, vrachlar yo'q, hammasi rentgen xodimlari, laborantlar, medsestra, hamshira, sanitarkalar. Ana nolit shopirlari ham bormi? Yo, nolit shopirlardan boshqa biz COVID-larga qaraganmiz. Bu infeksiyani birinchi edi. Ana nolit shopirlari ham bor ekan deb bitta ikkita sayt o'tdi. Yo'q, ular ham. Nolit shopirlarga o'sha prezident nimasidan 3 millionmi shunaqadan pul beribdi ularga. Qarang, qo'shimcha. Endi ular shu Reva buradı kasal etki verirdi olasa. Biz 14 gün mobilinde kasal bilan birga bo'ldik ku masalan. Biz o'sha 1 million qo'shimcha berdi xolos. Bizi bo'limimizga yopiq karantinda ishladik. Sizlarga hozir qancha ajratgan ekan bilmadingizmi? O'sha to'g'risida bilmaymiz-da biz. Haligi prezident masalan o'sha ko'rsatga qaraganlarga 5 milliondan 25 milliongacha mansabiga qarab naqa berilsin degan naqalarni chiqarganlik qarorlarni. Qaror chiqqan ha. Biz hech nima qilganimiz yo'q. Faqat bizga 6% oyligimizga qo'shimcha qo'shib berdi xolos. Bu 6%dan 1 million pul bo'ladi. Biz 14 kun mobaynida faqat o'sha 1 million pul bilan chiqib ketdi-da. Hozir ham o'zimizni manaqa madde kuyida, zunaqa tashnaqa madde kuydalarimiz bilan u o'rga ham yetib bormadi. U bergan 1 million ya. 1 million hozir hech qayerga yetib bormadi, to'g'ri. Yo'q, pastel bergani yo'q masalan bizga o'sha chaqoyit qilib masalan. O'zimizni sharoit qilib yopdik 14 kun mobaynida. Covidlarga kasallojni 2 marta tasdiqlangan covidlarga qaradik. Hozir ham bormaydi kasallar, anaqa kasallar. Ha, bor, hozir ham kamayibdi 15 ta hozir. Hozir ertaga tugaydi ikkinchi nimamiz ham ertaga tugaydi. Karantinimiz ham 14 kun bo'ladi, chiqib ketadi. 20-iyuldan 4-iyulga ham karantinda. O'sha paytda 57-tagacha kasal yotdi-da. Voy bu. 57-tagacha o'sha tasdiqlangan kasallar yotdi. Voy. A, sizlarga hozir to'lka 1 milliondan bergan xolos. U qachon olgan? Xolos. Oliydan oligimizga qo'shimcha 3-6% to'ladi. O'sha 6% 1 million aytib bo'ldi-da. Ha, ozgina qo'shimcha qilib bergan, ha? Ha. U ham qanaqaniga berish kerak ekan, qarang. Haligi prezident kasallar bordi mana gumonli. Shunaqa gumonga qaraganlarga chiqqanda bu 6%lik aslida. Biz gumon emas. Biz gumon emas, o'zi kasal bilan ishladik-ku. O'sha edi, ha, to'g'ri. To'g'ri. Unchangi yetib oxiriga yetib olmayapti-da biz. Deputat ko'tarib chiqdi bu mavzuni, kimdir buni yopibordi-da. Kim ko'tardi? Hamma narsani BBC'ga telefon BBC'ga biz videolarga jo'natganmizda, hamma narsalarimiz jo'natdi, BBC chiqardi, o'zimiz ko'rdik telefonlarda. Bir pasda u qanaqadir yo'q bo'ldi-da, kimningdir nomidan yo'qoldimi, bilmaymiz, nima bo'lib yo'qotib yubordi-da. Chiqdi mana telefonlarga, o'zimizgilarga ham keldi, ko'rdik masalan, o'sha istoriyalarga ko'rsatganmiz, tasdiqlanganlarga, kasallardan ishlayotganlarimizga videolarga olganmiz. O'sha videolaringiz bormi? Hammasi bor, videolarimiz ham nima maqsadda o'sha BBC'ga chiqqanlarimizga gapirganmiz, hammasi videoda bor hozir o'shalar. Endi nimadir bo'ldi, BBC chiqardi bugun, ertasiga yana zim ketdi-da. Hech kim hech kim ishonmadi. Nima bo'lganini o'zimiz ham bilmadik. Hech kim nima qilyapti bular degani ham yo'q-da. Yo'q, BBC'nikini-ku yo'qotib yubormaydi. Hech kim yo'qotib yubormadi BBC'nikini. Prosta beda hozir mana nima yetib oldi anav zulpiya terapiyada yetyaptiku yetyapti ha bilibsanchiru u oya bizga sali gospital bo'lib e'lon qilinmagan sali gospital bo'lganda ina pul to'lardi deb tushunadi deb masalan qamishoqda o'sha pullarni to'layapti biz televizorlarda ko'rib yotdikda qamishoq nimaga viloyatga beradiyu rayonlarga bermaydimi viloyatda beryapti-ku o'sha pulni viloyatda ham xuddi o'sha kasallar yetyapti masalan bizga yotgan kasallar ko'ryaptik qabishoniki mo'ljalda karantindan chiqdi u nimasi kecha biz yaqinda o'sha karantinda yotganda kasallojni berdida o'sha pullarni televizorlarda o'sha ko'rsatdi to'g'ri hozir karantin zonasidan chiqdida endi u karantin nima balkim endi chiqqan bo'lsa u pul to'xtatiladi hamda karantindan chiqqan bo'lsa lekin bizga bermadida o'shani hech bo'lmasa rag'batlantirish puli ham bermadi bizga kimsiz aytingiz nima sizni
Mahtiraman. Kim? Nazokat. Nazokat xon. Erizani yazide yaxshilab. Aha. Tushunib oling gapimni. Erizani. Ha. Musaffo media professional televideniye boshlig'i Umarxonga deb yozingni. Umarxonga? Ha. Bunda qilay. Televideniye boshlig'i Umarxonga deymizmi? Musaffo media professional televideniye boshlig'i Umarxonga deb yozing. Mashini sotishingiz bilan yozib bering, asini. Nomini. Yetimini yozib beramiz. Nima hozir yozib yuboraman, sapshena qilib yo'qolsa sizga. Hop, bundan keyin shuna deymiz. Tevesi qora versin, tevesi, tevesini chiqqanda aytib yozib olina beradi, anu. Aha, bo'ldi gapingiz. Mashinamda bor, mana steker bor. O'sha steker yozilaveradi. Yaxshi, ha. Shunanga deb turib, mana boshlarimizni, o'sha nima haqida yozib aytganlarimizni qachondan beri o'sha kulinani qachongacha o'sha gapirganlarimizni hammasi yozar ekanmizda, BBC'ga jo'natganimizda nimaga qog'oz yozar ekanmizda endi. Mana seni tushirasizlar. Kerak bo'lsa videoyimiz ham bor deb tushirib qo'yaveringlar. Agar videoyimiz bo'lsa. Ha, bor, hamma narsamiz bor, videolarimiz ham bor, qisqasi qaragan videolarimiz. Ha, o'shalarni tushirib xatga hammasi tayyor qilib qo'yinglar, biz hozir ani Namanganda bir joyda syomkaga kirib ketdi bolalar bitta xonadonga. Bitta invest bor ekan, o'sha syomka qilib so'ynam uchiga chiqib, uchidan ari chortoqqa chiqamiz biz. Agar ariza aniq bo'lsa, ariza yozsan deb shu bugun. Ha. Ariza yoz bo'lganda keyin ariza tayyor bo'ldi deb aytib qo'yinglar menga. Men aynan bor. Unda endi hamma qo'l qo'yish kerak, ha? Hamma qo'l qo'yish kerakdi. Hozir u karantindada hamma qizlar 5-6tamiz yig'ilganmiz, xolos. Hammasini uyini tepish kerak uning uchun. Chunki u karantindamizki hozir, bir nechadan keyin u karantinga kirganmiz. Ha. Dushanba kuni tugadi karantinimiz. Ha, demak, dushanba kuni tugasa dushanba kuni ana qilar ekanmizda. Dushanba kuni hamma yig'iladi-da. Dushanba kuni hamma yig'ilsa, sizlar qo'yib qo'yinglar, rejada dushanba kuni. Yaxshi, ish ko'ydirib olamiz, ha? Ko'ydirib hammaga. Yaxshi. Harakat qilmaydi. Ha, bo'pti, xo'p. Rahmat, jon bo'lmang. Bo'pti, xo'p.